Ikkinchi yil, 2199. Narxi qancha? 2800, 3800. Ichi zo'r holatda. Corolla rosa yangiga o'xshaydi. Yangi ham desa ham bo'laveradi. Ichi полностью химический, hamma yoq qo'yilgan. Tesla monitorlar bor. Yaxshi holatda. Mashina serverga. Corolla rosa. Mashina orqasiga spoiler bunchalik qolgan, karbonli. Mashina nima ekan? Mashina benzinda yuradi. Mashina nimada yuradi? Nimada yuradi mashina? Propan, benzin. Propan, benzin. Telefon raqamlari? 93lik 93lik 484 484 00 90. 00 90. Shu raqamga bemalol chiqaverasizlar.